Imom Hasan Basri rahmatulloh alayhi aytgan ekanlarki, taqvodorni quyidagi sifatlari bilan ajratib olsa bo'ladi debdilar. Haqiqiy taqvodor qanaqa inson bo'ladi desa, birinchi aytayaplarki, taqvodor odam rostgo'y bo'ladi debdilar. Musulmon odam rostgo'y bo'ladi. Taqvodor, men taqvodorman deb aytayotgan inson rostgo'y bo'lishi kerak. Yolg'on gapirayotgan bo'lsak, biz taqvodor emasmiz. Taqvodor odam rostgo'y bo'ladi. Ahdiga vafo qiladi. Qarindoshlari bilan silai rahmni bog'laydi. Zaif va bechoralarga rahm qiladi. Odamlar uchun kam maqtanadi. Go'zal axloqli bo'ladi. Allohga yaqinlashtiruvchi amallarda sobit qadam bo'ladi deyaptilar. Hasan al-Basri haqiqiy taqvodor mana shunaqa bo'ladi deyaptilar. Haqiqiy taqvodor birinchi navbatda rostgo'y bo'lish kerak ekan. Va'dasida tursin ekan, silai rahmli bo'lsin ekan. Mana shu sifatlar bizda bormi? Bo'lsa xursand bo'laylik. Xursand bo'laylik, biz taqvodor ekanmiz. Agar bu sifatlarda bizda topilmayotgan bo'lsa, demak tavba qilishimiz, Allohdan gunohlarimizni kechirishligini so'rashimiz kerak.